Esingizdami mana Surxondaryodagi holat. Jabrlanuvchiga aybdor puli ham, hujjati ham yo'q bo'lsa ham olishiga yordam berdik-ku. Bizga bitta shunaqa murakkab holat deb chiqishuvdi. Keyin ko'rsak, bu holat bo'yicha aybdorni jabrlanuvchiga beradigan puli yo'q. Uni ustiga transport vositani boshqargan paytidagi hech qanaqa hujjati ham yo'q. Hattoki haydovchilik guvohnomasi yo'q ekan. Endi bunaqa holatda nima qilaman? U odamni sudga bersam, suddan hech narsani undirib bera olmadi deb turibdilar. Nima qilish kerak shu holatda? Buni yechimini biz sizlarga quyidagicha tushuntirib beramiz. Demak, bunaqa holatda kim pul beradi sizga? To'lovlarni kafolatlash jamg'armasi. Bu jamg'arma nima uchun tashkil qilingan? Bu pulni qayerdan oladi? Qiziqmi? Bu xuddi shunaqa puli yo'q bo'lgan, lekin hujjati ham yo'q bo'lgan odamlar, ya'ni shular o'rnidan pul to'laydi. Sizni mashinangizni urib qochib ketdi kimdir. Aybdor topolmayapsiz, lekin yetgan zarar bor. Mana shu holatda kim to'laydi? To'lovlarni kafolatlash jamg'arma to'laydi. Bu pulni qayerdan oladi? Bu siz bilan biz sotib olayotgan majburiy sug'urtalarga tushadigan pulni bir qismini egasi hisoblanadi. Bir qismini oladi, xuddi shunaqalar uchun to'lov qilib beradi. Lekin siz o'ylamang, ular demak qochib ketdi, bemalol maza qilib yuribdi deb. Hujjat yo'q bo'lsa ham, ular sud orqali o'zlari sekin-sekin undirib olaveradi bu pulni. Bergan ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'ying. Agar sug'urtadan pul olishga yordam kerak bo'lsa, direktdan yoki mana shu raqamlarga Telegramdan yozing.